Paxtachi tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli umumiy o'rta ta'lim maktablarining bitiruvchi sinf o'quvchilari va ularning ota-onalari ishtirokida 31 may kuni tuman hokimligining madaniyat markazida bugungi kundagi oliy ta'lim muassasalari va xorijiy oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun yaratib berilayotgan sharoit va imkoniyatlar to'g'risida yig'ilish o'tkazildi. Unda bo'lim boshlig'i Nosirov so'zga chiqib, bugungi kunda umumiy o'rta ta'lim maktablarini 1367 nafar o'quvchi bitirganligi shundan 82 nafari oltin medal, 11 nafari kumush medal bilan 119 nafari xorijiy tillarni bilish bo'yicha xalqaro va xorijiy til sertifikatlarini qo'lga kiritganligi va bu oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlarida fan yo'nalishi bo'yicha test blogidan maksimal ball berishi to'g'risida aytib o'tdi. Shuningdek, tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi va Hayot yo'li Education o'quv markazi o'rtasida imzolangan memorandumga asosan o'tkazilgan olimpiada imtihon testlarida eng yuqori ballarni qo'lga kiritgan o'quvchilarning Rossiya Federatsiyasidagi top 5 oliy ta'lim muassasalariga muddatidan oldin talabalikni qo'lga kiritgan paxtachilik bitiruvchilarga maxsus sertifikatlarning ham topshirish marosimi o'tkazildi. Bugun mana Paxtachi tumanida mana shu bitiruvchilarni, 11 sinf bitiruvchilarini olimpiada natijalarini e'lon qilish bo'lyapti. Bu yerda shu olimpiadalarni Hayot yo'li Education va Rossiya universitetlari birgalikda o'tkazgan olimpiada g'oliblarini taqdirlash marosimi o'tkazilyapti. Bizda Hayot yo'li o'quv markazimiz Samarqand shahrida ochilgan va Rossiya universitetlarini markazi oporni center sifatida ochilgan. Biz birgalikda shu universitetlarni olimpiadalarini o'tkazdik. Hozir mana marosimda Novosibirsk davlat texnika universitetini rahbariyati, mana Kemerovo davlat universitetini rektor, prorektor va o'sha qabul komissiyasi rahbarlari chiqib gaplashishyapti ota-onalarga o'zlarining universitet to'g'risida ularga qabul qilingan bolalardagi o'qish, yashash sharoitlari to'g'risida ma'lumotlar berishyapti. Yig'ilish davomida Novosibirsk davlat universiteti va Kemerovo davlat universitetlarining mas'ul xodimlari hamda qabul komissiyasi rahbarlari tadbir ishtirokchilariga universitetdagi ta'lim tizimi, talabalarga yaratib beriladigan qulaylik va imkoniyatlar haqida batafsil ma'lumot berishdi. Zulfino Yusupova, Jamolbek Salomov, Muhim 24.uz uchun tayyorlandi.